Bu o'yinni o'ynamoqchi bo'ldim, bu o'yinni o'ynamoqchi emas. Bugun mana shu o'yinda rekordni olmoqchi mashinamni. Endi mashina tanlab olamiz. Mana shu mashinani tanlaymiz. Birinchi boshlaymiz, boshlayman. Mana shu zonaga. Mashina almashtiraylik. Ketdik mana shu mashinaga. Ketdik, ketdik. Do'stlar, mana shu mashinada. O'yinda emas, o'zi videoda qochish. Voy, to'xta, to'xta. O'zim eshitolmayman. Boshladik. Qani ovozi o'yinini aniq qotdim-da, endi ovozi eshitilsa. Bitta ovozim o'yinni ovozi endi eshitilishi kerak o'zi, lekin eshitilmaydi. Mani ovozim sizlarga eshitilmaydi. Shuning uchun давай endi. Voy billa. Qaytar, qaytar, qaytar. Kiramiz yana 1900. Voy, ozgina qoluvdi. Videomiz ikki bir marta o'ldim. Bitta mana shu zonada endi yana 2 marta o'lib qolsam, video shu joyda to'xtaydi. To'xtaydi-da. Shuning uchun uy, uy. Uy. Uy, ketdik. Chipta, chipta qolib ketdi, chipta qolib ketdi, chipta. Sekin o'tamiz, sekin. Ketdik. Oldiga chiptani. Video yoqgan bo'lsa, ikkinchi qismini chiqish uchun bitta komment kelsa bo'ldi, men ishim yo'q, video chiqaraveramiz. Video yoqyapti desanglar bo'ldi menga. Yo'q, mana shu videoga like bitta bo'lsa ham, bitta man 5 ta like yig'ilsa ham, mana shu video 5 ta like yig'ilsa, boshqa zonada uy uy chipta olib ketdi, voy chipta olib ketdi, chipta olib ketdi. Mana shu videoda mana shu 3 3 5000 kilometr yuramiz, 5000. Mana 1300 bo'ldi, shuni 5000 qilamiz. Anında nima edi? Traktorda emas u. Tankda, tankda. Ma traktorda qilaveramiz endi. Давай, yur, yur. Yur, ketdik. Ketdik, sekin, sekin o'tamiz. Давай, bos endi. Ketdik. Kechirasizlar, 3000 kilometr bo'lsa ham videomiz tugashi ham mumkin. Yomoni shu. Uy, uy, uy. Chipdan oldik, ketdik. Endi videomiz necha kilometrda video tugaydi desanglar, 2500 kilometr bo'lgandan keyin videomizni to'xtatamiz. Kechirasizlar, keyin keyingi qismda 2500 dan to'xtab 3500 gacha yurib beraman. Mana shu zonada, mana shu mashinada. Tushib ketmaylik-da. Yo 15 minutlik qilib berishim ham mumkin. Voy, 2000 kilometr yurdik, o'tdi. Mayli, endi boshqa qismga o'tamiz. Endi boshqa mashinada yuramiz. To'y, nimadir oldik qani. Necha pul berdi? Necha pul berdi? Zadaniyani bajarishga o'tamiz. Zadaniyani mana shu mashinada necha, qaysi mashinada o'ynaymiz? Qaysi mashina yaxshi? Mana shu mashinada ketdik degan so'z o'ynaymiz. O'lganimizcha o'ynaymiz, ketdik. Voy, tushib qoldi. Odam tushib qoldi. Endi azob bularga. O'lib qolmasak bo'ldi. Любой mashina 3000. Qorli zonada, boy. Qorli zonaga kelganimda tankda ag'anab ketganimda zo'r ketayotgandim. Boy qilib. Ketdi. Yana qaysi zonada o'ynab berishni xohlasanglar yozaveringlar, qaysi mashinada o'ynayman. O'sha mashina nomini yozinglar, xohlagan tankda. Uy, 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 dedi. Boshlaydi, voy. Ketdi. Sal sekin yuramiz, endi qorli zonaga keldik. 1500. Yo, mana shu ovozim chiqmay qolgan bo'lsa, endi kechirasizlar. Uy, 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 uy. Voy, voy, chilla. Videoni to'xtatamiz, mayli. Videoni to'xtatamiz. To'xtatamiz. Keyingi qismlarda endi bir mashinada o'ynab ko'ramiz. Ungacha mana zonada shug'ullanib turamiz. Hozir ko'rsataman. Mana shu zonada. Ana shu mana shuni olsak, o'zinglar aytgan mashina tekinga olamiz, lekin pulim yetadi, lekin olamiz. Hamma mashina olib qo'ygan ekanman-da, lekin. Mototsiklni ko'rsata olmadim. O'rtog'im ko'rsatuvdi, kechirasan, ko'rsata olmadim. Davomli mototsikl bir marta o'ynab ko'ramiz. Qani mototsikl, mototsikl. Tezligini ko'rsatamiz unda, davay ketdik. Bu mashinani bir marta ko'rsatib beraman. Ag'darib kelsam kechirasizlar lekin. Sho'x, sho'x, sho'x qilib ketadi-da, ana qaranglar. Ha, mana uchib ketadi bu. Uchib ketadi bu. Uy, voy, to'rt, bu zona bo'lmaydi, bu zona bo'lmaydi. Qaytarma, mana. Hozir bilmadim. Videoni to'xtataman hozir. Yo'q, kelmaydi zoda. Bo'lmaydi, oyim gapirganlar-ku zoda. Qo'shilmaydi. Bitta maniki keladi, saniki lekin ikkita odam gapirsa bormaydi ovoz. Yaqin kelish kerak uning uchun. Saniki bormaydi. Yaqin kelishing kerak. Video tugadi, youtuber bo'ldi. Videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Mayli, пока.